Birinchi dars. Dastur va dasturlash haqida. Birinchi darsimizni boshlashdan oldin quyidagi latifaga e'tiboringizni qaratamiz. Dasturchiga savol berishibdi. Qo'lingda nechta barmoq bor? Sanay boshlabdi. 0, 1, 2, 3, 4. 4 ta ekan. Ha. Kulgili emasmi? Hozircha shunday. Nima uchun 0, 1, 2, 3, 4 deb sanaganini keyinroq tushunib boramiz va latifamiz keyin sizga ham kulgili tuyulishi mumkin. Demak, darsimizni boshlaymiz. Oldingi sinflarda ma'lumki, kompyuter ikkita qismdan tashkil topadi, ya'ni ikkita tarkibiy qism. Birinchisi apparat ta'minoti, ikkinchisi dastur ta'minoti. Apparat ta'minoti haqida rosa shu paytgacha gaplashilgan. İki qismga bo'linishi asosiy va qo'shimcha qurilmalar. Asosiy qurilmalar kompyuterda ishlash uchun zarur bo'ladi, qo'shimcha qurilmalar zarur emas, lekin qandaydir qo'shimcha imkoniyatlar beradi deb siz o'rgangansiz va mana hozir tasvirda ko'rib turganingiz bu asosiy va qo'shimcha qurilmalar ko'rinib turibdi. Qisqagina agar takrorlab o'tadigan bo'lsak, quyidagi uchalasi monitor, protsessor va klaviatura asosiy qurilma hisoblansa, qolgan barchasi qo'shimcha qurilmalar hisoblanadi. Endi ikkinchi qismi dasturiy ta'minot edi va dasturiy ta'minotni biz uchga bo'lib o'rganamiz. Birinchisi sistema, ya'ni operatsion tizimlar. Bularga Android, Windows, hammamiz ishlatadigan iOS, Unix, Linuxlar kiradi. İkinci qismi amaliy dasturiy ta'minot, ya'ni amaliy dasturiy ta'minotimizga biz kundalik turmushimizda foydalanadigan aniq bir konkret tipdagi vazifalarga moslashgan dasturlar tushuniladi. Bular Paint, tasvirlar bilan ishlash, Photoshop, xuddi shunday PaintNet, grafik muharrirlar, Word, matn protsessori, WordPad va hokazo matn muharrirlari bor. Excel elektron jadval bilan ishlashga mo'ljallangan, PowerPoint, turli o'yinlar, pochta servislari, bular barchasi amaliy dasturlarga kiradi va oxirgisi uskunaviy. Bular nazoratchi dasturlar, antiviruslar va dasturlash tillari. Antiviruslar haqida endi biz gaplashmaymiz. Bizning asosiy vazifamiz dasturlash tillarini ko'rib chiqish. Dasturchi bu kim? Nima uchun butun dunyo, butun barcha jamiyatimiz dasturchilikni ko'klarga ko'tarib, bu sohaga qiziqish ortib boryapti. Mana tasvirga e'tibor qiladigan bo'lsak, bir dasturchining atrofida barcha soha aylanib turibdi. Bunga biz meditsinani ham kiritishimiz mumkin, bunga harbiy sohani kiritishimiz mumkin, iqtisodiy sohani kiritishimiz mumkin, ta'lim sohasi, mana qurilish sohasida ham butun kompyuter sohasidan foydalanmasdan bugungi kunda imkoniyat yo'q. Umuman olganda bitta dasturchini, mana qarang, tasvirda ko'rinib turibdi. Barcha sohaga dasturchini qo'li tegadi. Barchasiga zarur aralashadi, imkoniyat qadar osonlashtiradi vazifasini. Endi bir misol aytadigan bo'lsak, dasturchi nima uchun bunchalik muhim ekanligini O'zbekistonda bir yilda o'rtacha 3-3,5 million atrofida paxta xomashyosi ishlab chiqariladi. Agar buni biz shunchaki xomashyo sifatida sotadigan bo'lsak, 2,5-3 milliard AQSh dollari miqdoridagi daromad kelib chiqadi. Bu jarayonda juda ko'p fermerlar, texnikalar, dori vositalari, juda suv ta'minoti, xolos, juda ko'p kishilarni ko'p mehnati talab etiladi. Agar biz shu yetishtirilgan 3-3,5 million tonnani qayta ishlab, undan keyin sotuvga, realizatsiyaga chiqarmoqdigan bo'lsak ham, taxminan 4-5 barobar daromad oshadi. Bu bir yilga 12-15 milliard AQSh dollari miqdoridagi daromad degani. Endi boshqa misol. Birgina Mark Zuckerberg degan kishini eshitgan bo'lsangiz kerak, tarixda eng yosh milliarderlardan hisoblanadi. Mark Zuckerbergni o'sha Facebook asoschisi hisoblanadi. Bugungi kunda Meta deb qayta nomlandi, rebranding qilindi. O'sha Meta'ni 2021 yilga kelib narxi 1 trillion AQSh dollariga yetdi. Ya'ni 1000 milliard degani. Biz paxtani yil bo'yi harakat qilib, chuqur qayta ishlagan taqdirimizda 12-15 milliard bo'ladigan bo'lsa,
uni kompaniyasi 1000 tane shunaqa milliardga teng. Ya'ni narxi, tan narxi. Uni agar yilda keltiradigan sof foydasini inobatga oladigan bo'lsak, salkam 40 milliard AQSh dollari, ya'ni 39,4 milliard AQSh dollari bu 2021 yildagi hisobot natijasiga ko'ra berilayotgan ma'lumot. Shu yerni o'zidan ko'rinib turibdiki, o'sha dasturchilar qilayotgan ish biz paxtamizdan ko'rayotgan foydamizdan 3-4 barobar katta yuqori foyda keltiryapti. Va yana undan tashqari sarflanadigan xarajatlarni juda kamligi ham qo'shiladi. Dastur. Dastur bu biror vazifani bajarish va maqsadga erishish uchun kompyuter amalga oshirish kerak bo'lgan ko'rsatmalarni tartiblangan ketma-ketligi. Ya'ni kompyuter bu yerda ijrochi sifatida rol bajaradi, dastur bu o'sha ijrochiga unga tushunarli bo'lgan buyruqlarni berish. Dasturlash bu soha vakillari orasida kodlash ham deyiladi. Aniq bir dasturlash tilida kompyuter uchun ko'rsatmalarni yozish. Xo'sh, dastur tuzish jarayonida quyidagi bosqichlar, jarayonlar farqlanadi. Birinchisi tahlil, qo'yiladigan masalalar va ularning yechimidan kutilayotgan natijalar, maqsadlarni aniqlash. Ikkinchisi loyihalash, ya'ni algoritmlash. Keyingisi kodlash, ya'ni o'sha tuzgan algoritmimizga asoslangan ko'rsatmalarni kompyuterga tushunadigan, tushunarli bo'lgan biror bir tilda yozish. Biror bir til kompilyator yoki interpretatorlar farqlanadi. Keyingi bosqich testlash va kamchiliklarni bartaraf etish. Birinchi marta dastur yozilgandan keyin u ishlatib ko'riladi va dasturchi tomonidan biror bir kamchilik aniqlansa bartaraf etiladi. Keyingisi sinovdan o'tkazish va foydalanishga topshirish. Bu bosqichda amaliyotga maksimal yaqinlashtirilgan holatda tekshiriladi va 100% tayyor bo'ldi degan xulosaga kelingandan keyin topshiriladi foydalanuvchiga. Oxirgi bosqich dastur ishlatilishini qo'llab borish, ya'ni support. Bu degani dasturni muntazam kuzatib boriladi. Balki qandaydir kamchiliklar aniqlanishi mumkin. U holda yangi versiyalar chiqariladi yoki obnovleniy dasturni yangilash sifatida o'sha muammolar bartaraf etiladi. Natijada dastur borgan sari kundan-kun yaxshilanib boraveradi. Demak, mana shunday bosqichlardan iborat ekan dasturlash.